Mako, bugun o'g'ling senga shunchaki rahmat aytmoqchi. Hayotimga qaraganimda sening qurbonliklaringni ko'raman, jim ibodatlaringni. Biz uchun indamay azob chekkan barcha tunlaringni. Men hali go'dak paytimda hayotni tushunmaydigan, o'zimni himoya qila olmaydigan paytimda meni aynan sen himoya qilarding. Yiqilganimda meni ko'tarding. Hayot qiyinlashganida ham bizni ruhlantirish uchun kuch toparding. Mama, biz uchun qolganing uchun rahmat. Bilaman, hayot senga oson bo'lmagan. Juda yoshligingda oilangni tark etding. Farzandlaring muvaffaqiyatli bo'lishi uchun o'qishni erta to'xtatding. Nikohing qiyinlashganida ham taslim bo'lish o'rniga meni orqangga bog'lab olib, boshingda lagan bilan ko'chalarda tovuq sotgani chiqarding. Charchoqni, xo'rlikni, odamlarning qarashlarini qabul qilding. Faqat biz och uxlamasligimiz uchun. Mama, meni kechir, agar bir kun seni ranjitgan bo'lsam, agar bilimsizligim bilan hurmatsizlik qilgan bo'lsam. Bugun tushunaman, hatto menga sottirgan o'sha bulet testlarni ham. Xudo meni bugungi sherga aylantirish uchun ishlatgan ekan. Sen bizga sevishni o'rgatding, boshqalarni hurmat qilishni, halol mehnat qilishni va eng muhimi boshqalarning baxtiga hech qachon hasad qilmaslikni. Sen doim aytarding, Xudo kimnidir barakalasa. Bu bilan birga quvon, sening navbating ham keladi. Quyosh ostida ham, yomg'ir ostida ham sen tinmay ishlarding. Bizni boqish uchun ba'zan charchagan, lekin doim tik turarding. Har narsaga qaramay kelajagimizni ko'tararding. Kechalari kasal bo'lib qolganimda sen yonimda jim uyg'oq qolarding. Ko'zlaringda yosh bilan Iso Rabbimizga ibodat qilarding. Faqat sog'ayishimizni so'rarding. Oh Mako, mening qadrli onam. Oh Mako, Xudo sizni mo'l qo'l barakalasin. Mama, Mako, sen bizning dardlarimizni ko'tarding. Sen bizning kurashlarimizni ko'tarding. Xudo sening sevgingni mukofotlasin. Mama, bugun men Xudodan senga umring davomida g'amxo'rlik qilish uchun kuch berishini so'rayman. Yuraging doim quvonchga to'lsin. Ko'z yosh bilan ekkan narsalaringni hosilini nihoyat ko'rishingni istayman. Rabbimiz Iso seni barakalasin, seni himoya qilsin va uzoq umr bersin. Men seni sevaman. Mako, bugun o'g'ling senga shunchaki rahmat aytmoqchi. Hayotimga qaraganimda sening qurbonliklaringni ko'raman, jim ibodatlaringni. Biz uchun indamay azob chekkan barcha tunlaringni. Men hali go'dak paytimda hayotni tushunmaydigan, o'zimni himoya qila olmaydigan payt
himoya qilarding, yiqilganimda meni ko'tarding. Hayot qiyinlashganida ham bizni ruhlantirish uchun kuch toparding. Mama, biz uchun qolganing uchun rahmat. Bilaman, hayot senga oson bo'lmagan. Juda yoshligingda oilangni tark etding, farzandlaring muvaffaqiyatli bo'lishi uchun o'qishni erta to'xtatding. Nikohing qiyinlashganida ham taslim bo'lish o'rniga meni orqangga bog'lab olib, boshingda lagan bilan ko'chalarda tovuq sotgani chiqarding. Charchoqni, xo'rlikni, odamlarning qarashlarini qabul qilding. Faqat biz och uxlamasligimiz uchun. Mama, meni kechir. Agar bir kun seni ranjitgan bo'lsam, agar bilimsizligim bilan hurmatsizlik qilgan bo'lsam, bugun tushunaman, hatto menga sottirgan o'sha bulet eslarni ham. Xudo meni bugungi sherga aylantirish uchun ishlatgan ekan. Sen bizga sevishni o'rgatding, boshqalarni hurmat qilishni, halol mehnat qilishni va eng muhimi boshqalarning baxtiga hech qachon hasad qilmaslikni. Sen doim aytarding, Xudo kimnidir barakalasa, u bilan birga quvon, sening navbating ham keladi. Quyosh ostida ham, yomg'ir ostida ham, sen tinmay ishlarding bizni boqish uchun. Ba'zan charchagan, lekin doim tik turarding, har narsaga qaramay kelajagimizni ko'tararding. Kechalar kasal bo'lib qolganimda sen yonimda jim uyg'oq qolarding. Ko'zlaringda yosh bilan Rabbimizga ibodat qilarding. Faqat sog'ayishimizni so'rarding. Sen bizning dardlarimizni ko'tarding, sen bizning kurashlarimizni ko'tarding. Xudo sening sevgingni mukofotlasin. Mama, bugun men Xudodan senga umring davomida g'amxo'rlik qilish uchun kuch berishini so'rayman. Yuraging doim quvonchga to'lsin, ko'z yosh bilan ekkan narsalaringding hosilini nihoyat ko'rishingni istayman. Rabbimiz Iso seni barakalasin, seni himoya qilsin va uzoq umr bersin. Men seni sevaman. Mako, bugun o'g'ling senga shunchaki rahmat aytmoqchi. Hayotimga qaraganimda sening qurbonliklaringni ko'raman, jim ibodatlaringni. Biz uchun indamay azob chekkan barcha tunlaringni. Men hali go'dak paytimda hayotni tushunmaydigan, o'zimni himoya qila olmaydigan paytimda meni aynan sen himoya qilarding. Yiqilganimda meni ko'tarding. Hayot qiyinlashganida ham bizni ruhlantirish
uchun kuch toparding. Mama, biz uchun qolganing uchun rahmat. Bilaman, hayot senga oson bo'lmagan. Juda yoshligingda oilangni tark etding. Farzandlaring muvaffaqiyatli bo'lishi uchun o'qishni erta to'xtatding. Nikohing qiyinlashganida ham taslim bo'lish o'rniga meni orqangga bog'lab olib, boshingda lagan bilan ko'chalarda tovuq sotgani chiqarding. Charchoqni, xo'rlikni, odamlarning qarashlarini qabul qilding. Faqat biz och uxlamasligimiz uchun. Mama, meni kechir, agar bir kun seni ranjitgan bo'lsam, agar bilimsizligim bilan hurmatsizlik qilgan bo'lsam. Bugun tushunaman, hatto menga sottirgan o'sha bulet testlarni ham. Xudo meni bugungi sherga aylantirish uchun ishlatgan ekan. Sen bizga sevishni o'rgatding, boshqalarni hurmat qilishni, halol mehnat qilishni va eng muhimi boshqalarning baxtiga hech qachon hasad qilmaslikni. Sen doim aytarding, Xudo kimnidir barakalasa. Bu bilan birga quvon, sening navbating ham keladi. Quyosh ostida ham, yomg'ir ostida ham sen tinmay ishlarding. Bizni boqish uchun ba'zan charchagan, lekin doim tik turarding. Har narsaga qaramay kelajagimizni ko'tararding. Kechalar kasal bo'lib qolganimda sen yonimda jim uyg'oq qolarding. Ko'zlaringda yosh bilan Iso Rabbimizga ibodat qilarding. Faqat sog'ayishimizni so'rarding. Oh Mako, mening qadrli onam. Oh Mako, Xudo sizni mo'l qo'l barakalasin. Mama, Mako, sen bizning dardlarimizni ko'tarding. Sen bizning kurashlarimizni ko'tarding. Xudo sening sevgingni mukofotlasin. Mama, bugun men Xudodan senga umring davomida g'amxo'rlik qilish uchun kuch berishini so'rayman. Yuraging doim quvonchga to'lsin. Ko'z yosh bilan ekkan narsalaringning hosilini nihoyat ko'rishingni istayman. Rabbimiz Iso seni barakalasin, seni himoya qilsin va uzoq umr bersin. Men seni sevaman. Mako, bugun o'g'ling senga shunchaki rahmat aytmoqchi. Hayotimga qaraganimda sening qurbonliklaringni ko'raman, jim ibodatlaringni. Biz uchun indamay azob chekkan barcha tunlaringni. Men hali go'dak paytimda hayotni tushunmaydigan, o'zimni himoya qila olmaydigan paytimda meni aynan sen himoya qilarding. Yiqilganimda meni ko'tarding. Hayot qiyinlashganida ham bizni ruhlantirish uchun kuch toparding. Mama, biz uchun qolganing uchun rahmat. Bilaman, hayot senga oson bo'lmagan. Juda yoshligingda oilangni tark etding. Farzandlaring muvaffaqiyatli bo'lishi uchun o'qishni erta to'xtatding. Nikohing qiyinlashganida ham taslim bo'lish o'rniga meni orqangga bog'lab olib,
sovuq so'tkani chiqarding. Charchoqni, xo'rlikni, odamlarning qarashlarini qabul qilding. Faqat biz och uxlamasligimiz uchun. Mama, meni kechir. Agar bir kun seni ranjitgan bo'lsam, agar bilimsizligim bilan hurmatsizlik qilgan bo'lsam, bugun tushunaman, hatto menga so'ttirgan o'sha bulet eslarni ham. Xudo meni bugungi sherga aylantirish uchun ishlatgan ekan. Sen bizga sevishni o'rgatding, boshqalarni hurmat qilishni, halol mehnat qilishni va eng muhimi boshqalarning baxtiga hech qachon hasad qilmaslikni. Sen doim aytarding, Xudo kimnidir barakalasa, u bilan birga quvon, sening navbating ham keladi. Quyosh ostida ham, yomg'ir ostida ham, sen tinmay ishlarding bizni boqish uchun. Ba'zan charchagan, lekin doim tik turarding, har narsaga qaramay kelajagimizni ko'tararding. Kechalar kasal bo'lib qolganimda, sen yonimda jim uyg'oq qolarding. Ko'zlaringda yosh bilan Rabbimizga ibodat qilarding. Faqat sog'ayishimizni so'rarding. Sen bizning dardlarimizni ko'tarding, sen bizning kurashlarimizni ko'tarding. Xudo sening sevgingni mukofotlasin. Mama, bugun men Xudodan senga umring davomida g'amxo'rlik qilish uchun kuch berishini so'rayman. Yuraging doim quvonchga to'lsin, ko'z yosh bilan ekkan narsalaringding hosilini nihoyat ko'rishingni istayman. Rabbimiz Isos seni barakalasin, seni himoya qilsin va uzoq umr bersin. Men seni sevaman. Mako, bugun o'g'ling senga shunchaki rahmat aytmoqchi. Hayotimga qaraganimda sening qurbonliklaringni ko'raman, jim ibodatlaringni. Biz uchun indamay azob chekkan barcha tunlaringni. Men hali go'dak paytimda hayotni tushunmaydigan, o'zimni himoya qila olmaydigan paytimda meni aynan sen himoya qilarding. Yiqilganimda meni ko'tarding. Hayot qiyinlashganida ham bizni ruhlantirish uchun kuch toparding. Mama, biz uchun qolganing uchun rahmat. Bilaman, hayot senga oson bo'lmagan. Juda yoshligingda oilangni tark etding. Farzandlaring muvaffaqiyatli bo'lishi uchun o'qishni erta to'xtatding. Nikohing qiyinlashganida ham taslim bo'lish o'rniga meni orqangga bog'lab olib, boshingda lagan bilan ko'chalarda tovuq sotgani chiqarding. Charchoqni, xo'rlikni, odamlarning qarashlarini qabul qilding. Faqat biz och uxlamasligimiz uchun.
Mama, meni kechir, agar bir kun seni ranjitgan bo'lsam, agar bilimsizligim bilan hurmatsizlik qilgan bo'lsam, bugun tushunaman, hatto menga so'ttirgan o'sha bulet teslarni ham. Xudo meni bugungi she'rga aylantirish uchun ishlatgan ekan. Sen bizga sevishni o'rgatding, boshqalarni hurmat qilishni, halol mehnat qilishni va eng muhimi boshqalarning baxtiga hech qachon hasad qilmaslikni. Sen doim aytarding, Xudo kimnidir barakalasa. Bu bilan birga quvon, sening navbating ham keladi. Quyosh ostida ham, yomg'ir ostida ham sen tinmay ishlarding, bizni boqish uchun ba'zan charchagan. Lekin doim tik turarding, har narsaga qaramay kelajagimizni ko'tararding. Kechalar kasal bo'lib qolganimda sen yonimda jim uyg'oq qolarding. Ko'zlaringda yosh bilan Iso Rabbimizga ibodat qilarding. Faqat sog'ayishimizni so'rarding. Oh Mako, mening qadrli onam. Oh Mako, Xudo sizni mo'l qo'l barakalasin. Mama, Mako, sen bizning dardlarimizni ko'tarding. Sen bizning kurashlarimizni ko'tarding. Xudo sening sevgingni mukofotlasin. Mama, bugun men Xudodan senga umring davomida g'amxo'rlik qilish uchun kuch berishini so'rayman. Yuraging doim quvonchga to'lsin, ko'z yosh bilan ekkan narsalaringning hosilini nihoyat ko'rishingni istayman. Rabbimiz Iso seni barakalasin, seni himoya qilsin va uzoq